Haber. Salimjon aka, ukamni ko'rmadingizmi? Rixta edi. Bu yerdami? Ha, ha. Rahmat. Nima ish qilib yurganingni bilasanmi o'zi? Nima qilmay? Ishlayman hammaga o'xshab. Uydan ketib qolganing uchun oyim kasalxonaga tushib qoldilar. Nima ey? Aql o'rgatgani keldingmi menga? Avval o'zingni eplab olgin. Erkak kishiga o'xshasang-chimidi? O'rgatdim seni. Ertaga uyga qaytib borgin, tushundingmi meni? Bu meni hayotim. O'rgildim seni hayotingdan, ahmoq. Tianshan, tog'ining tagida traktor tur. Tianshan tog'ining tagida traktor tur. Tianshan tog'ining tagida traktor tirillab turibdi. Tianshan tog'ining tagida traktor tirillab turibdi. Tianshan tog'ining tagida traktor tirillab turibdi. Balki biron ilojini toparmiz. Operatsiya qilish mumkin, lekin... Xarajati bo'lsa? Gap unda emas, Dilbar. Operatsiyadan keyin tuzalishingga hech kim kafil bo'lolmaydi. Menga o'z jonimni aldashdan nima foyda? Senga qiyin tushunaman. Lekin iloj qancha? Betxoven masalan kasal bo'lishiga qaramay... Tohir, oldingizga Betxoven haqida cho'pchaga eshitgani kelganim yo'q. Menga yordam kerak, yordam! Nima qildiysan? Nima, endi jonim kar bo'lib qolyapti deb qulog'ini kesib beraymi?
Xonaga kirayotganingda eshikdagi yozuvni yaxshilab o'qishing kerak edi. Bu yerga Lord deb yozilgan, Lord, xudo emas. Yaxshi hech bo'lmaganda onangni ogohlantirib qo'y. Yo'q. Top. Teragi necha metr ekan? Rahmat. Ana. Bog'oyga prigondan o'chirib turing. Bo'ldimi? Bo'shimanmi? Ey, zetik o'tiring, hali ikkinchi dubl bor. Xullas, ikkinchi dubl olamiz, xo'pmi? Ikkinchi dublmi? Ha, xo'p. Balki biron ilojini toparmiz. Operatsiya qilish mumkin, lekin xarajati bo'lsa? Gap unday emas, Dilbar. Operatsiyadan keyin tuzalishingga hech kim kafil bo'la olmaydi. Menga o'z jiyanimni aldashdan nima foyda? Senga qiyin tushunaman. Lekin iloj qancha? Betxoven masalan kasal bo'lsa qaramay. Men siz oldingizga Betxoven haqida cho'pchak eshitgani kelganim yo'q. Menga yordam kerak, yordam. Nima deysan? Nima? Endi jiyanim kar bo'lib qolyapti deb quloqimni kesib beraymi? Hammasini tushunib turibman. Xonaga kirayotganingda eshikdagi yozuvni yaxshilab o'qish kerak edi. U yerga Lord deb yozilgan, Lord, xudo emas. Baxt. Inson dunyo kelibdiki baxt izlaydi. Orzu qiladi. Sevadi. O'zining ro'yobga chiqmaydigan xayollar bilan yashaydi. Insonning peshanasiga baxtsiz yashash yozilgan. Yana qaytaraman. Baxtsiz hayot. Baxt xom xayol. Inson o'z baxtsizligini tan olmaslik uchun tinmay mehnat qilish kerak. U faqat mehnat qilgandagina o'z taqdirini o'zgartira olmaslik qurbida ekanini unutadi. Inson zoti shunchalik bezbetki, o'z taqdirini o'zgartira olmay turib, o'zgalarning hayotiga tinmay burilib chiqadi. U shu alpozda o'zini avliyo qilib ko'rsatgisi keladi. Bu esa o'z taqdirdan zerikib, o'zgalarning hayoti bilan yashashga intilish deyiladi. Men qo'ymoqchi bo'lgan spektakl mana shu haqda. Nachili! Qani hamma joy-joyiga! Tez, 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 tez! Nachili! Rejissyoring bir ham aqlliki. Ha, juda ham aqlli. Chida bo'lmaydigan darajada. Kechasi ham shunaqa aqllimi? Bo'pti. Zavtra pasorasa, men shu atrofdaman, xo'pmi? Tushunarli. Gidegenzi qo'ya ketdim. Kelali yo'q. Kechira, shoshtirdim. Vaqt ketyapti, vaqt ketyapti. Bo'ldi, bo'ldi, telefon qildim, hozir keladi. Lobar, bunaqa emas deysiz-ku. Ulug'bek, kechiring. Yo, g'ajib tashlashdi-yu berdi. Teatr dedim. Rejissyor bechora meni deb spektakl qo'yapti. Bo'ldi, keldi, yozamiz. Axir tashlab ketolmayman-ku. Mayli, kiring, yozamiz. Assalomu alaykum. Ming bor uzr, Baxtiyor aka. Teatr. Hammasini jon deb tashardim, lekin qo'yishmayapti. Hammas joyda, hammas joyda. Lobar, nima qilsang qilu, lekin teatrni tashlama. Kino bu. To'g'ri. Hammasi o'tkinchi. Lekin teatr. Nima qilamiz? Ko'ra olasizmi? Yo'q, yo'q, yozamiz. Tekst berasizmi? Mana, mana, mana. Faqat bittada yozaylik, iltimos. Nima challari bormi? Tayyormisizlar? Bilasiz-ku, vaqtim. Bilaman, bilaman. Mana bu yerda. Tayyormisiz? Ha, yozamizmi, yorapitami? Yozamiz. Botir aka. Qayerlarda yuribsiz? Sizni kutaverib ko'zlarim to'rt bo'ldi-ku.
canım. Seni gözlerini şunday sağındım ki. Bilesem mi? Seni gözlerinde men nimanı koraman? Nimanı? Bütün dünyanı. Seni gözlerin men için bir alam. Seni gözlerin siz bu alam, alam emas men için. Ah, Batır aka. Kalbimni nimta nimta qilib yubordingiz-ku. Meni ko'zlarim sizni ko'rmasa, bu olam olammi? Sizsiz dunyo xuddi oq qora qog'ozdek rangsiz. Gapir. Gapir jonim. Qalbingni to'kib soch menga. Oy haqqi ont ichaman. Oh, Botir aka. Oy nomini ont ichmang. U beqaror. Har oy ruxsorini o'zgartiradi u. Nima bilan ont ichay jonim? Ah. Voy. Shakespeare ku? Kim yozgan buni? Yoqib o'tmasmi? Lobar, bo'ldi. Yozamiz. Kechir, shunaqa tuyuldi-da. Bo'pti, yaxshi, yaxshi qilamiz. Xo'p, yaxshi. Xo'p, xo'p, xo'p. Misha. Ah, Botir aka. Oy nomli ont ichmang. U beqaror. Har oy ruxsorini o'zgartiradi u. Nima bilan ont ichay, jonim? Lobar. Endi bo'pti. Uzr, ming bor uzr. Toshin yoqib o'tgan. Topdim. Topding, topding. Bo'ldi, bo'ldi. Yozdik, yozdik. Yozamiz. Malikim asam. Albatta, albatta. Dasat ekan-ku. Hozir. Hammaga beraman. Bu hozir chesi. Mayli qizlar, omon bo'linglar. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Hozir shunday oydan oldiga kirib chiqing, xo'pmi? Keyin. Rahmat. Yaxshimisiz? Yaxshiman, yaxshiman. Tuzimisiz? Yaxshi qarishyaptimi? Ovqat yedingizmi? Yedim, yedim. Jim tur, ko'rib olay qizim. O'g'lingizni men sizga so'raydi. Hech bo'lmasa otalik burchingizni bajaring. Ukeng bilan gaplashdingmi? Kerak bo'lib qoldimi? Ha, gaplashdim. Uying bor. Zeriksing-da? Ersirab qoldingmi, megajon? Qizim, yolg'iz ayollarning qismati. Buni ko'rgilik ekan. Buni kim tushunadi? Kim kızım? Mana şu rolini juda yaxshi o'ynagansan. Erkaklar. Ha. Qachon ayolning qalbini tinglashga o'rgatasiz? Qachon? Oyi. Bu kino-ku. Men ketdim. Oyi, men ketdim. Mayli, mayli, bora qo'y qizim, bora qo'y. I E A O O U. I. Tip tap top tup ta. Mana siz aytasiz. Hayot go'zal. Nima bo'lganida ham yashash yaxshi deysiz. Lekin mana biz uch opa singilning hayoti u qadar shirin emas. Hayot bizni doim qiynaydi. U bizni yutib yubordi. Tegma, tegma. Xuddi chimni izg'ilagandek izg'ilab tashladi. Yig'lagim kelyapti. Buni esa sira hojati yo'q. İşləş kerak. Bilməy mehnat qilish lozim. Mehnat qilmaganimiz sabab. Shu hayotga yomon nigoh ila qaraymiz. Juda chiroyli o'yin. Vaholanki mehnatgina insonni yuksaltiradi. Biz umr bo'yi
mehnat nimaligini bilmaganmiz. Qizingizmi? Avlod ajdodlarimiz ham mehnat nimaligini bilmagani bois ishlashni xush ko'rishmagan. Tinmay mehnat qilish kerak. Mehnat qilish lozim. Tinmay. Tinim bilmay. İşler gerek. İşler gerek. Tinmay. Bo'pti, men ketdim. Ha, aytgancha Saidaga telefon qilib qo'yishingiz kerak. Esimdan chiqmaydi. Avaz oynani olib kel. Assalomu alaykum. Toxta. Voy! Qayoqqa? Nima bo'ldi? Telefonim qolib ketibdi. Ha, Lolani tug'ilgan kuniga borasanmi? Yo'q, vaqtim yo'q. Uyga ketishim kerak. Ha, bo'pti. Bo'pti jonim. Hammaga xayr. Sekin hammasini unutyapman. Italancha deraza so'zini ham tarjimasi esimda yo'q. Ishonasanmi, Olenka? Unutyapman. Assalomu alaykum. Keldingmi? Gaplashaylik. Keyin. Yozamizmi deyman? Tushunmadim. Dinamik ishlamayaptimi? Yozamizmi?
Ha, repetitsiyasiz yoza qolaylik maylimi? Kameran chirog'i yonadimi? Yonadi, yonadi. Xo'p. Yondiramiz. Tinimsiz mehnat va yumushlardan charchadingiz. Beholsiz. Oila a'zolaringizga ovqat tayyorlashingiz lozim. Nima bo'ldi? Tayyorlagan ovqatingiz oilangizga yoqmadimi? Bu holda bilasizmi men nima qilaman? Umid margarinidan foydalanaman. Maslahatim shu. Oilangizga umid margarini tuhfa etgan lazzat sizga umid baxsh etadi. Stop, oldik. Rahmat Dilbar. Zo'r. Ikkinchi dublmi? Yo'q, bo'shsiz. Ketursangiz bo'ladi. 2 minutga chiqsam maylimi? Ketursangiz bo'ladi dedim-u. Mikrofon ishlamayaptimi, qara bor. Bo'ldi, bo'shsiz. Rahmat. Zo'r. Zo'r, zo'r. 2 minutga chiqmoqchiman, xolos. Dilbar, bo'ldi, bo'shsiz. Ketursangiz bo'ladi. Nima? Dinamik ishlamayapti pastda? Farhod, borib aytgin, ketursin. Rolni ham ezib qo'yasiz, Dilbarxon. Nima? Rolni qiyib qo'yasiz, deyapman. Ha, syomka. Kinomi, klipmi? Telefon. Telefoningiz jiringlayapti. Magnitofoningizni pasaytirib qo'ying, hech narsa eshitilmayapti. Ya, magnitofon ishlamaydi-ku. Hech vaqo eshitmayapsizmi? Mashinani to'xtatvaring. Ya. To'xtatvaring, iltimos. Mana polis. Oling. Hali yetganimiz yo'q-ku. Rahmat. Alo. Assalomu alaykum. Bu men. Yaxshimisiz? O'zingizchi? Hozir boraman. Kerak emasmanmi? Nega bo'lmasa keldingiz? Yordamim kerak bo'lib qolar deb o'ylagandim. Rahmat, janob. Juda ham oliy janobsizki. O'lib qolmasin dedingizmi? Hammasi sen uchun-da.
Niyetin nima o'zi? Qornim ochdi. Shu nima bo'ladi? Qo'ng'iroq qo'yindi. Nimaga? Uliga kerak-ku. O'zing bilasan. Bilasanmi? Tushlikdan keyin yana ikkita odam bilan uchrashishimiz kerak. Ularga shaharni ko'rsatishimiz kerak. Har holda xorijiy mehmonlar, yo'q desak bo'lmas. Yoqimli ishlaqa. Xo'p, rahmat. Soviyat. Al. Yenirsin, kuyvar diyeyim. Cevap vermişsin mi? Men kesalman. Şuna kan. Menem kesalman. Qayerim oryap. Yuragim. Oo. O'zingizchi. Qaydam. Analiz topshirdi, berdi javobini kutyapman. Nimaga meni bunchalik yomon ko'rasiz? Nima kerak senga? Halol beryapmanmi sizga? Yo. Senga o'zing nima kerak? Hech narsa. Senga o'zing mendan nima kerak? Xo'p. Xo'p deganing nimasi? Xo'p. Xo'p bo'lsa xo'pda. Ertaga qayerda bo'lasan? Televideniyada, radioda, o'zbek filmda, keyin teatrda. Xullas ishdaman. Unda o'zing telefon qilarsan. Sizchi? Siz telefon qilmaysizmi? Sen baribir telefonini olmaysan. Nima? Endi shunaqa xayrlashish kerakmi? Artishlikni bilmayman. Xo'p. Xayr. Отлично. Хорошо. Чуть-чуть правее. Так, улыбочку. Отлично. Так, хорошо, снимаю. Так, теперь. Алло. Ха. Ну, началось. Я шит валдизма. Бринчи марта сас шизма. Сжудаем, а калисиску?
telefon qilib qo'ysangiz bo'lardi-yu, ishingizni qilavering. Tegadi-da. U kuni men teatrda edim, teatrda. Menga ishonmasangiz, men nima qilay? Hoy inson, tushunsangiz-chi? Мы всё-таки работаем. Дилбархон, вы меня слышите? Хоп. Boshqa unutmang, xo'pmi? Iltimos. Вы что-то сказали? Дилбархон, вы и так сегодня опоздали. Что? Это вообще-то вам нужно, а не мне. Вы знаете что? Время уже час ночи. Ну, я устала. Ну ладно. Ну хорошо, не обижайтесь. Знаете что? Если вам нужно, то приедьте ко мне домой и будете там снимать. Я пошла переодеваться. Да пошли вы все. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mana bolalar tur. Mana likopchalarni olib kelinglar. Bola qalinglar, bola qalinglar, tezroq. Ha, barakalla. Ma. Men sovg'a olib qo'ygandim. Afsuski, qolib ketibdi. Kremyorkada. Rahmat. Mazali ekanmi? Qoyilman. Mana oyijoning keldi. Senga sovg'a olib keldi. Yaxshi o'tiribsizlar bolalar. Kadrga tayyormisiz? A? Tekst o'zingizdan? Ana uchib ketdi. Qaqqa uchadi? Nimaga uchadi? Qo'rqmang jonim, qo'rqmang. Bu dunyoda hamma narsa uchib ketar ekan. Tekst bunga nima aloqasi bor? Olib kela qo'y Hilola. Ha, boshladik. Ab koy, kerak bo'lsa ishlatarsan. Yo'q.
umringda bir marta xo'p degan Dilbar. Nega xafaga o'xshaysiz? Kim chaqirgan ekan? Iroda. Nega indamaysiz? Qo'lingizdagi qanaqa qog'oz? So'rab nima qilasan? Shorim qurib turibdi-ku. To'ydagi qarzimni va'dasidan 3 oy oshgan edi. Bugun soat 12 gacha pul topib bersam, xo'p. Bo'lmasam boyilar sudya pristav bilan tushib, hovlimni, mollarimni o'ziga o'tkazarmish. Ke, bizlarni esa ko'chaga haydarmish. Nima? Soat 12 gacha to'la olmaysizmi? Nimani to'layman? Hol ahvolim o'zingga ma'lum-ku. Kim qamasalaringchi? Nima bo'ldi? O'tirlaring, qayoqqa shoshmasalaringchi? Oz keladi dedim-u. Vahima qamalaring, ana keldi. Qani o'tirlaring joylaringga. Kelgan joyidan boshlaymiz. Menga qarang, tezroq tugatib. Yana uch qolsa-chi? Shoshmaydi. Shoshilib turibman. Shoshmay turing. Lobardanmi? Sizdan boshlaymiz. Qani Lobarxon? Yana xafaga o'xshaysiz. Kim chaqirgan ekan? Nega gapirmaysiz? Qo'lingizdagi qanaqa qog'oz? So'rab nima qilasan? Shorim quridi-ku. To'ydagi qarzimni va'dasidan 3 oy oshgan edi. Bugun soat 12 gacha pul topib bersam, xo'p. Bo'lmasam boyli sudya pristav bilan tushib, hovlimni, mollarimni o'ziga o'tkazarmish. Ha, bizlarni esa ko'chaga haydarmish. Muhabbat bu o'tkinchi his. Nimalar deyapsan o'zi? Qanday qiz eding, ha? Odam shu qadar ham o'zgaradimi? Ha. Agar bilsangiz, men endi o'zligimni tushunib yetdim. Xom xayol bilan yashardim. Kimnidir kutardim. Vaholanki hech kimga ishonish kerak emas ekan. Baribir unutadi. Unutilgandan ko'ra men o'zim ketganim yaxshi. Kim seni unutyapti? Hamma. Hamma. Stop, yozildi. Zo'r. Sizga tugadi. Hammaga rahmat. Bo'pti, ko'rishamiz. Baxtli, lekin bopladingiz. Bilasiz-ku. Bo'pti, xayr hammaga. Xaroga bo'ldi. Menimcha dahshat bo'ldi, ha? Lobar ketasizmi? Bo'pti. Bundan azoblamasa kerak. Assalomu alaykum. Hamdam uxlayaptimi? Choy sovib qopdi-yu. O'qib chiqdim ssenariyni. Xo'sh, nima deysiz? Hech nima. Menga juda ham yoqdi. Kar bo'layotgan aktrisa. G'alati situatsiya. Kam uchraydigan voqea. Nimaga borolga rozi bo'lganing tushunarli. Menimcha, seni tanlab rejissyoring adashmabdi. Bu bilan nima demoqchisiz? Hammasi yaxshi. Ana endi ishlash uchun imkoniyating paydo bo'ldi demoqchiman-da. Yaxshi obraz yaratasan. Rol tanlashni o'rganibsan. Ana u seriallaringdan odam charchadi. Rahmat. Gapingiz tugagan bo'lsa, kirib yotmoqchi edim. Hamayli, yotaver. Sizga yana nima yoqmadi? Ha, yo'q. Hammasi yaxshi. Balki sen uchun shuni osondir. Suyukli inson bilan bariga chidab yashagandan ko'ra, bir umr uni orzu qilib o'tgan afzalda. A? Insondan ko'ra orzudan voz kechish osonroq. Odamni yig'latadigan film chiqadi. Mana aytdi deysan. Yana nimani
noto'g'ri qildim. O'zi qilayotgan ishini qaysi biri to'g'ri? Balki hammasi noto'g'ridir. Uyimizda faqat siz farishta bo'lsangiz, men nima qilay? O'zgar? Endi o'zgara olmayman. Chunki ishlayapman. Boshqalarga o'xshab ishlayapman. Bu bor yo'g'i ish. Bo'ldi, bas qil. Balki sharq ayolini og'ir turmush haqida munozara boshlarmiz. Seni hayotingni boshqarmoqchi emasman. Yosh bolamassan. To'g'ri, men yosh bola emasman. Ko'p narsaga aqlim yetadi. Shuning uchun ham o'zgarmoqchi emasman. Siz o'qimishli, ziyoli odam bo'la turib, bunday deyishingiz mumkin emas. Menga o'zilma mumkin. Kirib yotasizmi? Demak, bu dunyoda yolg'iz siz oldingizda o'ynalmayman demoqchimisan? Men muxlisingga ta'zim qila olmaysan-da. Bu menga ko'rsatgan eng oliy himmatingda seni, a? Agar shuni har daqiqa sezib turmasa mendan ko'ngling qoladi. Shundaymi? Keyin nega endi sen meni deb rol o'ynash imkoniyatidan voz kechishing kerak? Nega? Ha? Axir bu sen uchun bor yo'g'i ish, shunday demoqchimisan? Ha? Sendan bir narsa so'ramoqchi bo'laman. Nimaga sen doim o'zing bilan olmoqlab yurasan? Uni biror marta yeganingni ko'rmaganman. Odatmi? Yo irim sirimmi? Qayqa? Ko'chaga. Soat 3 deya, ahmoqlik qilmang. Qo'lingdan kelsa to'xtatib ko'rchi. Men lorga kirmoqchi edim. Bu yerdan kirish mumkin emas. Nayoqdan aylanib o'ting. Men doim shu yerdan kirardim. Iltimos, kirgizib yubora qoling. Mayli. Rahmat. Ha, ko'rdim. Yaxshilar yotibdilar. 3-4 kundan keyin chiqib qolaman dedilar. Hammasi joyida. Mayli. Retsept esimdan chiqibdi. Qanaqa retsept? Faqat shuni o'zimi? Bo'ldimi? Shu. Boshqa hech narsa kerak emas? Yo'q. Dadasi. Iltimos, bu safar hech qayerga qochib ketmang. Qayoqqa ham ketardim. Dilbarxon, adashib qoldingizmi? Ismimni qayerdan bilasiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Anavi Lorni xonasini qidirayotgandim. Lori... Shu yerdan pastga tushsangiz to'g'ri. Rahmat. Shu yerda ishlaysizmi? Ha, yo'q. 3 oydan beri qatnayverib, hamma yo'yot bo'lib ketgan. Maziz bo'lmayaptimi? Erimni. Har hafta ko'rikdan shu yerdan o'tib turamiz. Ularga biror narsa bo'ldimi? Kimga? Erizga. Nima?
erimni taniysizmi? Yo'q, juda ham qiziquvchimanda. Rahmat, uzr. Xo'p. Tez qaytibsan. Olding? Pulin yetdimi? Gapirsang-chi. Nima? Nima, nima? Diagnoz nima? Bilmasam. Analiz olishganda hali javobi chiqqani yo'q. Uch oydan beri ya? Mayli, xotiningizdan so'rayman. Bevar, iltimos qilaman. Men odam emasman-da. Yaxshi. Doktorlarning gapiga qaraganda menda Alzheimer kasalligining boshlang'ich bosqichi ekan. Bo'lmagan gap bu. O'zing bilasan, doktorlar pashadan fikr yasashadi. Meni xotiram beton. Hech qachon hech nimani unutmayman. Telefonum neçe? Ha? Benim telefon rakamım neçe? Dilbar. Hozir xotinim qaytadi. Mayli, keyin kiraman. Yo'q. Kiraman. Yo'q! Iltimos. Hammasini ko'rib turasan-ku. Bari befoyda. Nere borsa, oltoy. Siz onu... Unda nima? Uni... Uchi? Qo'rqmang, opa. Unutadi. Unutadi. Qayerga? Qayerga g'oyib bo'ldi hammasi? Nega? Voy xudoyim. Unutyapman. Asta-sekin hammasini unutyapman. Italyancha derisi so'zining ham tarjimasi esimda yo'q. Shunasam. Unutyapman. Har kuni o'z-o'zidan unutyapman. Kunlar esa beayov. Hech qachon ortga qaytmaydi. Hech qachon. Hech qachon biz bu yerdan ko'chib ketmaymiz. Sezyapman. Sezib turibman. Biz Moskvaga ketmaymiz. Bo'ldi. Bo'ldi deyapman ko'rib senga. Bo'ldi. Baxtsizman. Ulegir. Mehnat qilishdan charchadim. Xohlamayman. Yetar bas. Hatto telefonistka ham bo'lib ko'rdim. Hozir esa shahar upravasida ishlayapman.
Baskıl! Eşitsem baskıl! Nima bor menga u yerda? Nima? Jonimga tegib ketdi hammasi. Ko'rgani ko'zim yo'q barini. 24 yoshdaman. O'lgudek ishlayapman, lekin nimaga erishdim? Nimaga? Miyam qurib qolayotganga o'xshaydi. Bosib ketyapman, tushunyapsanmi? Kundan kunga xunuklashyapman. Qarayapman. Lekin ko'ngilda hamon huzur yo'q. Opa! Nimaga shu vaqtgacha jonimga qasd qilmadim? Nimaga? Hayronman. Axir bu hayot emas. Bo'ldi. Bo'ldi bas. Men seni opayman. Bo'lmayman. Senga maslahatim. Baronga turmushga chiq. Eshityapsan, baronga turmushga chiq. Baronga! Yo'q, baxtsizman. Tinchlikmi? Iroda, tinchlikmi? Nima bo'ldi? Nima? Men shuncha yil ishladim. Lekin hech narsa o'zgargani yo'q. Tushunyapsan? Bo'ldi, qizona. Yig'lamagin. Hammasi bir tiyin. To'xta. Qayerga ketmoqchisan? O'zingni bos. Men boshqacha chida olmayman. Hammasi jonimga tegib ketdi. Tushundim. Bo'pti. Gaplashamiz. Yaxshi, sog' bo'l. Iltimos, dastxat bering. Rahmat. Birinci okul bana para mı bozuyor?
Böyle zaman atayı tatlı kılıp ortaya kudaramız tepki kaldırdı. Şimdi oynayı karar. Assalomu alaykum oyi. Va alaykum assalom. Ishlaring yaxshimi? Ko'nglim g'ash. Nimadan? Sendan. Hech bo'lmasa meni aldashga urinmasang bo'lardi. Yo nima? Yana biror narsani yo'qotdingmi? Nima g'endi? Hammasi joyda. Qo'ysang-chi, doim shunaqa. Biror narsani yo'qotsang, har doim meni boshdan oyoq kuzatasan. Boshqa tomosha qiladiganim yo'q bo'lganidan keyin. Eringni tomosha qil. Xo'p. Oyi. Ozgina yopishsam maylimi? Hoy. Bu nimasi? Sen 2 yashar go'daymiding? İltimos. Oye. Bolalar lageri sizdami? Yozgi kinoteatr. Aslida hammasi o'shandan boshlangan edi. Nimaga buni eslayapsan? O'zim shunchaki. Palatga kirsam maylimi? Mayli, kiravering. Menga qarang. Tinch qo'ying uni. U endi baribir sizni tanimaydi. Yaxshimisiz? Men eshitmayapman. Ular bilan gaplashsam maylimi? Uni sizga nima keragi bor? Men eshitmayapman, yoz bering. Bilasizmi? Men u kishiga bir gap aytmoqchi edim. Nima? Siz rostdan ham haligi yoz bering. Rahmat. Kimsiz? Men ismim Dilbar. Dilbar. Когда я вам могу сказать, что ощущение, что мамы дома нет, такого не бывает. Да. Если она стоит дома, еще больше, это еще хуже. Лучше пусть мама будет дома. Потому что когда Лера дома, она будет как-то там, ну, поспокойнее отпустить, знает, что они где-то рядом. А когда Валерия на расстоянии, Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz, shumisan? Ha, rahmat. Ishlar qalay?
Böyle yaptı. Taş kargı çıkıyorduk, yap borudu. Yapır burayı şu yerde. Bir yerde ne? Yapır burayı, yapır burayı. Dize, yaz biri. Bu oldu. Şunca paytdan beri kutaman. Lekin bu bekette hala bironta avtobus toxtaganini görmedim. Belki kep kalar. Kelin yana biroz kutaylik. Uzur. Hop. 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 Hammaga rahmat, siyomka tugadi. Siyomka payda. Siz qolasizmi? Ha, qolaman. Mayli. Rahmat. Dona ovqat bormi? Bo'ldi, siyomka tugadi. Hammaga rahmat. Nozim aka. Ey, Oybek. Opamni ko'rmadingizmi? Bo'lgan, qirg'oqda. Bo'ldi endi Nozim aka. Yuring. Hozir boraman. Hoppa! Ekran hayotimizni o'g'irlaydi. Lobar aka. Voy, kim bilan keldi? Pocham bilan. Oyim. Nima bo'ldi oyimga? Tinchlikmi? Gapir. Oyimlar. Yo'q, yo'q. Tinchlaning. O'zingizni bossang, opa. Yo'q, yo'q. Opa, yig'lamang, bo'ldi, o'zingizni bossangchi. Yo'q. Bu dunyo odasiga. Opa, bo'ldi, qiring. Yo'q. Hammasi yaxshi bo'ladi. Yo'q. Demek mehnat qilamiz. Yo'q. Bundan buyon faqat ishlaymiz. Hali siz ko'p-ko'p rollar o'ynaysiz. Juda ko'p rollar o'ynaysiz, opa. Faqat ishlaymiz. Mehnat qilamiz. Yo'q. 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 Yo'q.